1 dekabr Qoraqalpoq tiliga davlat tili maqomi berilgan kun hamda fan oyligi munosabati ochiq dars va tadbirlar Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 23-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham bo'lib o'tdi. Maktabda o'quv yili mobaynida barcha fanlardan ochiq darslar muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Albatta, fan oyligi ta'lim muassasalaridagi ta'lim tarbiya jarayonining zamonaviy talablar darajasida bo'lishini ta'minlash, fan o'qituvchilarining pedagogik mahoratini oshirish, ularning ijodiy izlanishlari va mehnatlarini ro'yobga chiqarish omilidir. Bugun maktabda Qoraqalpoq hamda ingliz tili fan ochiq darslar tashkil qilindi. Shuningdek, mazkur ochiq darslarda o'qituvchi o'quv taxtasidan yaxshi foydalanish bilan bir qatorda o'quvchilarni darsga yana qiziqtirish maqsadida ham uslubiy qo'llanmalardan keng foydalandi. Fanlarni o'qitishda sifat samaradorlikni oshirish maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktablarida fan oyligi tashkil etilishi maqsadga muvofiqligi mazkur ochiq darslarda amin bo'lish mumkin. Maktabda o'tkazilgan ochiq darslar bayram tadbiriga ulandi. Unda o'quvchilar Qoraqalpoq tilida she'r qo'shiqlar hamda raqslar maromiga yetkazib ijro etishdi. Darhaqiqat, mamlakatimizda yoshlarning iste'dodlarini yuzaga chiqarish va ularni qo'llab-quvvatlash borasida muayyan ishlar amalga oshirilyapti. Ushbu to'garakning tashkil etilishi ham avvalo yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish va iste'dod egalarini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Demak, yoshlarimiz yaratilgan ko'plab imkoniyatlardan samarali foydalana olayotgan ekan, demak, kelajak yoshlar qo'lida.